Yangi mavsumga yangicha narx. Atigi 899 dollar evaziga Hikmat Travel Umra ziyoratiga jo'natyapkan. Ya'ni iyun oyiga. 15 iyundan 30 iyungacha reyslarimiz bor deyaptilar. To'liqroq ma'lumotni Abdukarim hoji akamizdan olib beramiz. Video boshlashdan oldin bir dona like bosib, bizni kuzatib turinglar. Hoji aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yangi mavsumni boshlayapsizlar. Atigi 899 dollardan Umra ziyorati deyapsizlar. Shu gap to'g'rimi? To'g'ri, boshlab oldik. 899 dollarga vizasi bo'ladigan bo'lsa 899 dollar, vizasi bo'lmasa 999 dollar evaziga 14 kunlik umra paketini e'lon qilamiz. Ya'ni vizasi borlarga 899 dollar. Shunaqa. Bu viza qancha amal qiladi? Misol, o'tgan yili borganlarga bu yil borsa, misol, vizasi bor, to'g'rimi? Bizni firmadan borgan bo'lsa, hamma ziyoratchilarimizga turizm viza olib berganmiz, 1 yillik viza. 1 yil davomida 6 marta borsa bo'ladi. 1 yil davomida 6 marta borsa bo'laveradi. Shunaqa. Do'stlar, ko'ringlar, agar vizalaring bo'ladigan bo'lsa, 899 dollar evaziga. Sharoitlarimiz qanaqa bo'lyapti, hoji aka? Ya'ni Makkadagi гостиница larimiz, Madinadagi гостиница larimiz. Madinada 300 metrdan boshlab 800 metrgacha bo'ladi. Eng uzoq hozirgi kunda 800 metr bo'lmaydi. Bir 150 metrdan 300 metrgacha masofa bo'ladi. Madinadagi гостиница masofasi. Madinada. Hozir kun issiq, odam kam mahal. Hajdan keyin odam kamaygan mahal, ibodatga zo'r mahal hozirgi mahal. Hozirgi payt, ya'ni Mehmonxonalar yaqin bo'ladi. ibodatga zo'r mahal. Shunaqa. Makkadagi гостиница mizni masofasi qanaqa? Makkada Samalimiz mehmonxonada turadi asosan. 900 metr, 800 metr masofani tashkil qiladi. Borganlar biladi. Jannatul Maalla, ya'ni Hadicha onamiz qabrlarini oldida. Ya'ni 1 kilometrga borib bormaydi Borib bormaydi, masofasi. shunaqa. Ha, o'zbeklarimiz ko'proq borgandan keyin ibodatga kuch-quvvat kerak bo'ladi, oziq-ovqat masalasini o'ylaydi. Oziq-ovqatlarimiz qanaqa? Va necha mahal? Madinada ikki mahal beriladi, nonushta berilmaydi. Makkada uch mahal beriladi. O'zimizni milliy taomlar, marg'ilonlik oshpazlar o'zimizni milliy taomlar qilib berishadi. Nomerlar qoldiramiz. Batafsil ma'lumot olish uchun bemalol telefon qilishlari mumkin. Xizmatlarimiz litsenziyalangan. Litsenziyalangan firma, ya'ni Hikmat Travel. Litsenziyalarimiz bor. Do'stlar, ko'rdilaring, endi savollarga ozgina javob olib berdik. Qisqacha video bo'ldi. To'liqroq ma'lumot olish uchun telefon nomer qoldiryapmiz. Bemalol aloqaga chiqib, o'zlaringiz istalgan savollaringizga javob olishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar.